Baribir o'zgartirishga majbur qilaman man sizlarni. Qo'ymayman hech qaysingni. Birontangni uxlatmayman. Jamolov, qanchadan ishlayapsan? 2 yil bo'lyapti. 137 участковый ing bor, a? 102 ta. 102 ta. O'zi shtat bo'yicha 137 tami? 137 ta, 102 tasi mahallada ishlaydi, hurmatli prezident. Bitta mahallaga ikkitadan участковый ing. Xuddi shunday. Manga rosti bilan aytgin, man o'zim sizlarni ichlaringni bilmoqchimanda. Bitta sanga savol. Bir haftada necha marta shu участковый ga bir marta yig'ib, o'zing tizimli qilib, hududiga qarab, omiliga qarab, jinoyatiga qarab topshiriq berib so'rayapsan. Va ikkinchidan, qanday qilib РОВД ni boshliqlari prokuror bilan birga bir oyda bir marta участковый larni rahbarlantirish yoki javobgarlikka tortish bo'yicha tizim bor? Mana shu savolga javob ber. Har hafta dushanba kuni profilaktika inspektorlarini yig'ib, mahalla bo'yicha qilinayotgan natijalari, ularni qandaqa mahallada salbiy holatlar bo'yicha ularga jazo chorasi, hayfsan, qattiq hayfsan belgilaymiz. Prokuror bilan birgalikda o'rganib, tumanimiz hokimimiz birgalikda, undan tashqari mahallani yettiligini har oyda bir marta aylanib chiqamiz uchalamiz. Har bitta mahallaga borib, birma bir yettilikda sizni birinchi sonli qaroringiz qanaqa ijrosi ta'minlanayotganligi, qanaqa mahallada sodir etganligini so'rov natijasini qilib chiqamiz. O'zing shu aytgan manga gapga ishonasanmi? Manga u gaplarni nima qilasan aytib? Yettilik bilan nima ishing bor sani? San nima aloqang bor yettilikka? San участковый ng bilan shug'ullangin. Nimaga manga u cho'pchak gaplarni gapirasan? Endi ko'zimiz ochildi, bu xulosa qilib oldim o'zimga. Bilasanmi, nimaga man senga bu savolni berdim? San pastga tushmaysan, movuning sani aldaydi, участковый aldaydi. O'zgaringlar sizlar. Agar sizlar o'zgarmasalaring, vaziyat o'zgarmaydi. Bunaqa начальник РОВД lar menga kerak emas. Baribir o'zgartirishga majbur qilaman man sizlarni. Qo'ymayman hech qaysingni. Birontangni uxlatmayman. Bitta jinoyat ham, u ham jinoyat. U ham yo'q bo'lishi kerak mahallada.